بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز مخلصlarımız، الله تعالى حمد وسنالر بولسن. Yana bir bor hayotimizda Allohu subhanahu va taolo muborak Ramazon oyiga yetkazdi. Parvardigor bu oyini barchamizga muborak, qutlug' aylasin. Bu oyda va'da qilingan ajru savob nasibalar bilan chiqmoqligimizni Alloh hammamizga muvaffaq va muyassar aylasin. Oyning hurmati, uning ehtiromi har bir mo'min musulmonning zimmasidagi burch hisoblanadi. Ming afsuski, ba'zi bir musulmonman degan kishilar bu oyini kirganligini ham, chiqib ketganligini ham sezmay qoladilar. Bu bizlardagi juda katta kamchilik. Ulug'lar bu oyini intizorlik bilan, shavq bilan kutganlar. Alloh taolo bu oyga yetkazsin. Undan nasibalarimizni olaylik, gunohlarimizdan poklanaylik, Allohning rahmatiga sazovor bo'lib qolaylik degan niyatlar bo'lgan. Biz ham ana shunday niyat bilan yashamoqligimiz lozim. Payg'ambarimiz alayhissalom 2 oy oldin Sha'bon oyi Rajab oyi kirganida Allohumma barik lana fi Rajab va Sha'ban va ballighna Ramazon deb so'rardilar. Ey Allohim, bizga Rajab va Sha'ban oyini barakotli qil va bizlarni Ramazon oyiga yetkaz deb duo qilib so'rar ekanlar. Ular ulug'lar Ramazon oyida nima borligini yaxshi bilganlar. Ramazon oyi Alloh taoloning mo'min musulmonlarga rahmat oyidir. Faqat rahmat oyi deyishlik bilan ish bitmaydi. Uning rahmatiga sazovor bo'lish kerak. Uning rahmatiga erishishlik uchun harakat qilib qolish kerak. Payg'ambarimiz alayhissalom bir muborak so'zlarida fa'arullohu min anfusikum khayra. Ramazon oyida Alloh taologa o'zingizdan faqat yaxshi holatni ko'rsating deganlar. Ramazon oyida Alloh bizdan faqat yaxshi holatni ko'rsin. Ramazon oyining kirganligi, Ramazon oyida yashayotganligimiz hayotimizda, turmushimizda ko'rinib, bilinib turishi kerak. Man hurima fihi rahmatullohi faqad hurim. Payg'ambarimiz shu ma'noda dedilar. Kim Ramazon oyida Allohning rahmatidan, marhamatidan mahrum bo'lsa, sazovor bo'lolmay qolsa, u inson haqiqiy mahrum bo'libdi dedilar. Shuning uchun Alloh asrasin. Ana shunday marhamat, rahmat oyida Alloh hammamizni rahmatiga sazovor qilsin. Rahmatiga Alloh taolo hammamizni nasibador aylasin. Bandamiz qilib qo'ygan xatolarimiz bor, gunohlarimiz bor. Alloh taolo o'zi marhamati bilan gunohlarimizni kechirsin. Muborak Ramazon oyini hurmatini qilish uchun Ramazon oyida zimmamizda nima mas'uliyatlar borligini yaxshi bilib qo'yishimiz kerak. Avvalambor islomning bir rukni hisoblanmish roza ibodatiga Alloh Ramazonni tanladi. Bir oy Ramazon oyining rozasini tutish mo'min musulmonlarning zimmasida farz. Uning farzligini hech kim inkor qila olmaydi. Faqat ba'zi bir holatlarda uzrli insonlarga roza tutmasa ham shariat ruxsat bergan. Ulardan qariligi tufayli yoshi keksa, roza tutsa charchab qolishi mumkin, holdan toyib qolishi mumkin. Ana shunday insonlarga roza tutmasliklari uchun ruxsat bor. Ular tutolmagan roza kunlariga fidya beradilar. Fidya bir kunlik bir miskinning taomi miqdoricha mablag'. Alloh taolo ularga ana shunday mehribonchilik qilgan. Bularni safiga ulamolarimiz surunkali kasallik bilan
kasallangan insonlarni ham qo'shadilar. Kelajakda ularni sog'ayish umidi yo'q. Ana shunday insonlar ham ochgan kunlari uchun ro'zaning badali bo'lgan fidyani beradilar. Agar kasal bo'lsa, u kasal tuzalish umidi bo'lsa, u inson fidya bermasdan tuzalgandan keyin ochgan kunlariga har bir kuniga bir kun qazosini tutib beradi. Safarda bo'lgan odam safarda ro'zasini ochishlikka ruxsat bor. U inson vataniga qaytib kelgandan keyin ochgan kunlariga Ramazondan keyin ro'zasini qazosini tutib beradi. Ulamolarimiz kasallarni safiga homilador emizikli ayollarni ham qo'shadilar. Chunki ularga roza tutsa zarar yetishi mumkin yoki farzandlariga homilasiga zarar yetishi mumkin. Ular farzandini tuqqandan keyin ya emizib sutdan chiqargandan keyin qazosini tutib beradilar. Ana shunday insonlarga insonlar ahli uzr hisoblanadi. Ahli uzr bo'lmasa sog' salomat uyida vatanida yashab turibdi. U insonning zimmasida roza tutishlik farz bo'ladi. Farzni qilmaslik og'ir gunoh, gunohi kabira hisoblanadi. Agar qasddan ro'zasini ochib qo'ysa, 2 oy ketma-ket ro'za tutib berish kerak. Kafforatani shunday og'ir. Ro'zani shunday ta'kidlangan. Demak, ro'zani ochish yoki Ramazon ro'zasini tutmaslik ana shunday og'ir gunoh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam muborak so'zlarda dedilar: Man aftara yawman min ramadana min ghayri udhrin lam yaqdihi siyamud dahr va insomahu. Kim Ramazon oyining bir kunini qasddan ochib yuborsa, bilib turib ochib yuborsa, umrini oxirigacha roza tutsa ham ana shu kunni topolmaydi dedilar. Uning qazosini tutsa yoki kafforatini tutsa o'rnini bosishi mumkin, lekin o'sha kundagi savobni u inson topolmaydi. Shuning uchun bu muborak oyda oyga yetkazdi. Ahli uzr bo'lmasak, uning ro'zasini tutaylik. Alloh hammamizga oson qilsin, Alloh muvaffaq qilsin. Ramazon oyi kechalari toat ibodatda qoyim bo'ladigan oy. G'animat kechalar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam va sahobalar kechalarda Alloh taologa qulchilik qilib ibodat qilib, hatto oyoqlari shishib ketar ekan. Ramazon oyida payg'ambarimiz alayhissalom taroviy namozini ummatga sunnat qildilar. Ana shu kechasiga Ramazon oyining kechasida qilinadigan ibodat. Ramazon oyi Qur'on oyi. Ramazon oyida ana shu kechasi qilinadigan taroviy namozlarida xatmi Qur'on qilinadi. Ulug'larimizning tutgan yo'llari shu edi. Ulug'larimiz Ramazon oyi kirib kelganda hamma ilmlarini yopib, Qur'on ilmi bilan mashg'ul bo'lardilar. Ko'proq Qur'on o'qirdilar. Bu oy ana shunday muborak oy, ulug' kechalar. Alhamdulillah qorilarimiz, murattab qorilarimiz, Qur'onni qalblariga joylagan qorilarimiz xizmatda shay bo'lib tayyor bo'lib turishibdi. Ularning orqasida Alloh taoloning boshidan oxirigacha kalomiga somiy bo'lib xatmi Qur'on qilish bu ulug' baxt. Alloh taolo hammamizni ana shu baxtga o'zi sazovor aylasin. Ramazon oyi ihson oyi. Ramazon oyi mo'min musulmonlar Alloh taolo bergan ne'matni boshqalar bilan birga baham ko'radigan oy. Chunki musulmon odam roza tutsa uning jismida, uning tabiatida ana shu hissiyot paydo bo'ladi. U o'zida ochlik, chanqoqligining qanday azob ekanligini his etadi. Yo'qchilikning nima ekanligini biladi. Boshdan o'tkazmagan odam bu holatni his eta olmaydi. Yo'qchilikni his etgan odam yo'q insonlarga, yordamga muhtoj insonlarga beixtiyor yordam qo'lini cho'zadigan bo'lib qoladi. Ramazonning ro'zasidagi eng katta hikmatlardan biri ana shu. Alloh taolo Qur'oni Karimda va atuhum min malillahi allazi ataakum. Siz ularga Alloh sizga bergan moldan beringlar dedi. Qo'limizdagi mol mulk Allohning omonati. Alloh vaqtinchalikki bergan.
Ana şu Allah bergen narsadan ularga ham bering. Deb Alloh marhamat qilib buyuryapti. Demak, qo'limizdagi yaxshiliklar, qo'limizdagi ne'matlarni boshqalar bilan birga baham ko'rish. Ba'zi xonadonlarda ehtiyoj bo'lsa, atrofda qo'ni-qo'shni, qavm-qarindoshlarning holatlariga qarab, ularni ham uylariga bir ihson qilib kiritib yuboraylik. Ular ham roza tutsinlar, iftorli saharlikda dasturxonlari serob bo'lsin. Ni'mal malu salih lir rajul salih. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam salih molu dunyo salih banda uchun bo'lgani qanday ham yaxshidir dedilar. Salih pokiza dunyo. Rost yo'l bilan topilgan dunyo salih bandada bo'lsa, u dunyo faqat yaxshilikka xizmat qiladi. Ana shunday muborak kechalar, muborak kunlar, muborak oylarda turibmiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam eng saxiy zot edilar. Ramazon kirganda xuddi qattiq esadigan shamol kabi bo'lardilar. Shamol ro'parasidan chiqqan hech narsani qoldirmagandek payg'ambarimiz hamma narsani berib yuborardilar. Mo'min musulmonlar bu oyda ana shunday bo'ladilar. Ular bir-birlariga mehribon bo'ladilar. Shu va bu kabi Ramazondagi hikmatlar, Ramazondagi zimmamizdagi vazifalar, mas'uliyatlarni yaxshi anglab, bu oyni risoladagidek o'tkazmoqligimizni, oyning hurmatini, ehtiromini joyiga qo'ymoqligimizni Alloh hammamizga muvaffaq va muyassar aylasin. Alloh taolo bu oyda qiladigan to'at, ibodat, yaxshiliklarimizni dargohida husni qabul aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.